İmam Buhari rahmetullahi aleyhine yaşlıları da gözleri görmeye kaldı. Atalardan yetim bu kagan peytleri de. Ana uşanda müştüper anaları yığılıp perverdiyor. Bu ferzendimle kuzu bu dünyanı körüp açıladigan bulsa bu ferzendimle sana razılığını topadigan kılıp terbiye kılaman deyip durup kancı niyetler, dualar kıldılar. Allah Teala onalarını dualarını icabet kıldı. Şunun için farzandlarımızga ilim, ta'lim, odob, axloq o'rgatishlik bilan birgalikda kechalari turib, bolalarimizni haqqiga Alloh uchun Allohdan duo qilib so'raydik. Alloh taolo hech bir ota-onani farzandini haqqiga qilib turgan duosini zoya qilmaydi. Muhim o'rin hurmatingizlar. Mu'minni izzati nima desalar, qiyomul layl degan ekanlar. Yani keçeleri bedar buluştuğunda, hemme gaflette koyanıda, yarım keçede turup, bala çeke uhlap yatken vakti de, turup bedar bulup, perverdiyadan soruştuğunda iken. Ve izzuhu istiğnahu anin nas, insanını izzeti, nime bilen bu neddeseler, insanını izzeti, insanlardan bir hacet buluştuğunda degen ekerler. Fakat, bollarimizni palonchiga o'xshamaysanmi, palonchiga o'xshamaysan deb turib, kimlarga o'xshatishlikdan emas, farzandlarimizni o'zini hayoti bo'lishligini, o'zi ulug' inson bo'lishligini istab yashashligimiz kerak ekan. Hazrati Umar roziyallohu anhu xalifa bo'lganlarida, yo Umar, Hazrati Abu Bakrdek halim bo'lsangiz bo'lmaydimi desalar, qandoq qilib degan ekanlar. O kişi Abu Bakr ki, ben Umar ben ki degan ekanlar. Hazreti Osman roziyallohu anhu davrlarda fitne ko'tarilganda, yo Osman, Umar dek adolatli bo'lsangiz bo'lmaydimi desalar, qandoq qilib degan ekanlar. U Umar ku degan ekanlar. Hazreti Osman roziyallohu anhu da payg'ambar alayhisalom, Osman hayoli yigit. Osmonni hayosidan farishtalar hayo qiladi. Men hayo qilmayman deb turib, shalvarlarini tirib olgan shalvarlarini boldirlarini yopib olgan ekanlar. Demak, har bir insonning hurmatingizlar hayotda o'zini o'rni bor, o'zini xulqi bor, o'zini odobi bor. Farzandlarimiz ham mana shunday bir go'zal xulq bilan, qaysi biridir halimligi bilan, qaysi biridir adolati bilan, qaysi biridir hayosi bilan turar ekan, Alloh taolo farzandlarimizni mana shundoq ulug'larimizdek büyük zot bo'lishni Alloh nasib qilsin. Yomonliklardan, yomon illatlardan Alloh panoh bersin. Amin. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun va ja'alna lil muttaqina imama. Parvardigoro aziz jamoatimizni hammalarini, ahllarini, zurriyotlarini ko'zlariga quvonch, qalblariga surur, o'zlarini mu'minlarga peshvo bo'ladigan muttaqilardan qilib, qiyomatgacha keladigan zurriyotlaridan ahli ilm, ahli fazil, ahli Qur'onlarni o'zing bardavom chiqazgin. Parvardigoro, butun dunyoga ofiyat bergan, aziz yurtimizni tinch qilgan, xalqimizni o'zing toliyini baland qilgan, bizlardan uylarimizda, shifoxonalarda betob bo'lib yotganlarimizga g'oyibona shifoi komillar bergan, boshlariga mushkulot tushganlarga ya Rob o'zing g'oybiy najotlar bergan. Parvardigor, bu baytingda xizmat qilib turgan qordomlamiz boshchiligidagi butun masjid hay'at a'zolarini, bu jamoatni parvardigor hammalarini zurriyotlarini doim mu'minlarga peshvo bo'ladiganlardan qilgin. O'z huzuringda ham, bandalarning huzurida ham izzat sharaflarini o'zing baland qilgin. Qiyomatgacha keladigan zurriyotlarimiz parvardigor o'tgan ulug'larimizga o'xshagan tafsirda ham, hadisda ham, sunnatda ham peshvo bo'lishinglarni o'zing nasib qilgan. Bizlarni parvardigor o'zimizni ham, farzandlarimizni ham yomonliklardan, yomon illatlardan, guvohvandliklardan, unga olib boradigan har qanday illatlardan ya Rob o'zing panohingda asragin.
وفعنا يا كريم يا رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه برحمتك يا الله.